Birden bir soğuk düştük. Uylarda svet uçurur. Yani tepeden sarı olmasının orkası uylar tepe uçuşu. Sel çözülüp koyduğundan ki yaş aileli balı var. O şimdi bize alınıp ya zahirelik verildik Respublika'ya. İyi hazır kanikulları hesabıya bize narkozu yaplaştık. Keyin Pen Üniversitesi'nde rektörlerle yaplaştık. Rektörler istesinin oğuzunu bize dedi hazır talabanız yolu hesabı. Fakat alışarak iki ya üç gün geldi. Hakimimiz getirdi. İki ya üç gün geldi. Evet, talabada kese çıkıp getirdi. Ya o geçen Xudo xohlasa endi bizda avariya bo'ladi ku. Avariyaning hisobiga bo'lsa ular Lyubov fuqaroni birdaniga kelib turib yotaman bu yerda yashayman deyishni aytib yo'q. Bu avariya bo'lgan joyda demak birdaniga sovuq, gaz yo'q, suv yo'q, svet yo'q. Bizda hatto yotoqxonada sveti bo'lib turib, o'sha qo'lini yuvgani, choyini ichgani anusi bo'ladigan sharoitda yaratib berganmiz. Demak Olimpiya zaxiralar kollejida 150 o'rinli joyimiz bor. 150 qanchasi band hozir? Hozir 150 dan kecha 60 ta kirgan bo'lsa, bugun 37tasi chiqib ketdi. Bismillah. Mana sharoitni o'zingiz ko'rsangiz bo'ladi. Atoplinlar endi. Atoplini ulangan. Bu Respublika Olimpiya zaxiralar kollejining yotoqxonasi. Yotoqxonasi yo'q, hozirgi paytda mana o'sha vaqtinchalik nima nomlagansiz? Yo'q, biz vaqtinchalik buni, vaqtinchalik hozirgi anomal sovuqda uy sharoiti buzilgan oilalarga vaqtinchalik yotoqxona bergan. Vaqtinchalik. Bu bu yerda masalan yosh chaqaloqi bor. Yosh chaqaloqi bor ayollar, yosh farzandi bor, qariya keksalarimiz bor. Nechta odam hozir jami? Hozir bu yerda kecha 60 ta, bugun minus 37 bo'lsa 23, 30 ga yaqin odam bor-da. Oila, odam. Yo'q, oilalarga hisobiga bo'lsangiz 18 ta oilalar bor-da. Oila hisobiga. Bular endi ovqatlanishni qanday qilyapti? Ovqatlanishni kimdir bolalarimga kashapacha deydi, no biza tadbirkorimiz. Mana endi o'zim o'ylayotganim, endi misol uchun kelsa ham sizni bilolmay qolsa ham qanaqadir to'rtta joy bo'lsa o'zlardan mas'ul qo'yib qo'ysanglar muammosi kirgizib oladi. To'ppa-to'g'ri mana shu yigitimizni hozir 9-chi otaxonani chaqirtirib oldim. Kelgin dedimda 9-chi chaqirtirib oldim. Sveti bormi? Yo'q, bu chiroq. Mana. Endi bunda qanaqa bo'ladi? Rasul aka, bizada ko'proq 2 xonali xonamiz kichkinada. Endi yotoqxona ko'p. Ha, o'shanaqa. Hozir endi qanaqa bu nima simayapti-yu yaxshi. Bunu sisiyorsunuz aka. Endi shunaqa hozir gaz pasaysiga pechka, abagrivatsiyalar o'tirdi. Bu bitta buyog'ida emas, ko'p joyda shunaqa. Yo'q, qanaqadir qo'shimcha shu yoqadigan abagrivatsiyalar obligatsiyalni so'rib abagrivatsiyalar beriladi. Agarda yo'q desa, sharoit yo'q, chunki ko'pchiligini sharoit ko'tarmaydi. Uyidan chiqadi, kiradi, faqat bizaga abagrivatsiyalar desangiz ortiqchalik qiladi deydi. Boya 9-chi kvartaldagi ayol kishi kichkina chaqaloq bor. Mo'sh shuni ham shunaqa joyga olib kelish kerakdir. Evet, shuna qilsak bo'ladi. Qani kontaktlari bor? Bor bular bilan oqlanib oladi. Bosh shutga kelsin hozir. Kichkina chaqaloqni qiynalayotgan bo'lsa, mana shunaqa joyga kelish kerak. Yo'q, bu katta bu. Nariqda mana bunaqa. Yo'q, mana boshqa xonada. Ha, shunday. Shunaqa joyga kelgan ma'qul. Issiqroq bo'lsa, kim bo'lsa yosh bolalar bilan ekan, hozir masalan qolib yerlar. Ertalab Rasul aka, mana shunaqa ayollar bo'ladi. Men spetsialni o'zimizning xotin-qizlardan iltimos qilaman-da, boringiz sut mahsulot endi kimdir yangi tug'ilgan-ku sut but mahsulotida muammo bo'lsa deymizda o'zi har bitta anonsga 10 tonna sut berib qo'yganmiz. Nestle, Pestle. Agarda shtobi сразу hozir bilasiz-ku internetga сразу chiqarib mana aldadi o'g'il bo'ldi o'shancha sutigacha beringlar shtobi ertaga muammo bo'lmasin. Aldadi bizani ko'z bo'yicha. Bu yerda gradusni kech. Gradusni. Ha, net. Raddomni bir ko'rsatayman Rasul aka. Ko'rasiz, rahmat. Rahmat aka. Raddom sizdir endi. Raddom 16. Bizada qarang, raddom 16 grudnoy. Hammasini 20 dan pastga tushsa, grad уже bizada anu bo'ladi. Yo, o'zi kasalxonaning talabi bor bunaqa. 24. Ha, o'zi talabi bor shunaqa. Uni. Shunda demak,
Olimpiya zaxiralari kollejida bitta tochka, sizlarda shunaqa joy. Olimpiya zaxiralari kolleji. Ped universiteti 2 ta yotoqxona. Adresi qayerda uni? Demak, bittasi Muqimiy ko'chasi 9-inchi yotoqxona. Bittasi Muqimiy ko'chasi, ha. Ketyapsiz, zapravkani to'g'risi katta 9 etajga. Ha, bo'ldi, bo'ldi. O'sha yer. Bitta punkt o'sha yer. Bitta punkt o'sha yer. Bittasi bu yer. Ikkinchisi shahar prokuraturasi to'g'risidagi ko'chamiz nomini aytdi, shahar prokuraturasini. Toshkent shahar prokuraturasi to'g'risidagi. Shu yerga borsa topib oladi. Borsa, yo'q, mana shahar prokuraturasi bo'ldi, qani yotoqxona desa. Ha, qani yotoqxona desa. Mana. Uni prosta bugun mana hozir chiroq o'chib, davleniye pasayib ketdi. Yaqqa bermadik. Bo'lsa o'sha ko'proq uporni beryapti. Kengisi qayer? Kengisi Narqozniki. Narqozniki. Narqozni o'zida joylashgan. Bilsiz, da-da-da. O'zida joylashgan. Bilsiz, agar uni kak bu gasin ichiga o'xshab qurilgan bo'ladi. Yotoqxonasi. Da-da. Demak, 4 ta to'shkan Chilonzor tumanida bo'lib olish kerak-a. Endi bu qachongacha? Endi bu xudo xohlasa bizani talabalarimiz hozir qaytib kelishini inobat qilgan holda hatto har birtasi bitta etajini o'zimizga zapas qilamiz. Masalan, bitta xonaga 3ta qiz mo'ljallangan bo'lsa, bitta xonaga 4ta qiz qilinglar. Bizga bitta xonani bo'shroq qilib berib turinglar deb turib, sovug'imiz o'tmaguncha bizda shunaqa ketyotdiki. Bugun mana sana 10, xudo xohlasa 15, 18 gacha uje anus bo'ladi. Lekin u endi bizda 18 gacha bu tepa su kuyib ketgan, almashmay qoldi, uni vaqt ketmaydi. Tepa almashdi, issiqligi yaratildi, chiroq yondi. Misol uchun fuqaro kelsa, Chilonzor tumanining fuqarosi emas, lekin uni O'zbekistonning fuqarosi. Issiq joy topa olmayapti. Kirgiza olasizlarmi yo talab bormi? Yo'q, talab yo'q. Keldi, ish yuzasidan komandirovochnik keldi. Yo, masalan, ishmi boshqami, kelib qoldi mehmongami, boshqami, qolib ketdi. Yo'q, kirib beramiz. Beramiz, beramiz. Muammo bo'lmaydi. Men yo'q, unaqa siz shuni eshitibsizmi odamlar ham? Ya'ni faqat o'shalar ekan, qolgan tumanlarga yo'q ekan degan fikr bo'lish kerak emas. Kim kelsa ham bugungi sovuq kunlarda eshik ochiq. Inson bo'lsa bo'ldi. Inson bo'lsa bo'ldi. Inson bo'lsa bo'ldi. Inson bo'lsa bo'ldi. Mana joyimizni ko'rsatamiz. Shunda ham kecha soat 1-2 bo'ladimi? Biroq savolimiz bo'ladi. Ovqatlanmaganmisiz, yeb olganmisiz, issiqlik berildimi degan savolimiz ham. 3 mahal ovqat tashkil beradi. 3 mahal ovqat tashkillashtirib beradi. Endi hozir bizda 3 mahalga ehtiyoj bo'lmadi. Hozirgi kunda 2 mahalga ehtiyoj bo'yapti. Ertalab, zavtra bo'yotadi. Uje obedgacha uyda chirog'i yonsa, uyimga ketaman, chirog'i bor ekan-ku, suv bo'lmasa mayli, ular ketaveradi. Shuni sizlar uni tashkil qilib olib keltirib beryapsizlar-a? Tashkil qilib, yotoqxonani o'zida qilmayapsizlar. Tashkil qilib turib, demak, meni o'zimni blokimdan 3ta mutaxassisim ajratilgan. Keladi, komendantdan so'raydi, nechta odam bor, nechtasi bola, so'rab chiqing. Endi jada unaqa emas, bizda hozir kotleta, pyure, risimiz bor, bor, o'sha issiq ovqat keladi. Одноразовый konteyner shunda yopilinadi. Suv, choy, boy hammasi bilan kirgizib yuboramiz. Nechta keladigan bo'lsa, mana kecha kechqurun 18 ta issiq ovqat bilan ta'minlandi. Kecha soat 12 ga. Здесь для умывания. Да. Удобство есть, да? Нет, горячая вода. Горячая вода, все есть. Все есть, да. Ну, это хорошо. Спасибо огромное. Сейчас просто такой период. И дома у нас, вот я на 9-м живу, за Фрузом, тоже света нет, газа нет, отопления нет. Надо потерпеть немножко, ну что сделаешь? Спасибо вам. Это, ничего, бывает трудно. Есть и такие трудности. Ничего, переживем. Ничего, ничего. Ну, ладно. Все будет хорошо. Надо надеяться на хорошее. Да, да. Спасибо. Вот я вам тот пункт дезу, тот пункт умный, не стал дам садоваться. Нархоз 800. Пед университет 250. Бу 125. Shunda hisoblaganingizda 1300 ga odamga bittada keladigan bo'lsa, endi biz o'yladik, ana mana sovuq dahshat keladi, bir 1000 tani birdan to'ldirib olamiz deb o'ylasak, yo'q. Qanchalar hozir odamlar yotibdi? Jami 4 tasida. Hozir 4 tasidan 2 tasida aniq odamimiz 18 ta oila bu yerda bo'lsa, 80 ta oila, 80 ta odam hisoblanadi. Jami? Yo'q. Bu yerda 30, 80 ta, chunki 120 dan pastga qaytdik-da, hozir 120 dan pastga qaytdik. Nega deganingizda, 2 ta mahallamiz svetni berib turib, hozir TPS remont bo'lgandan keyin уже ularda uzilmaydigan bo'ldi-da. Yaxshi, mayli, charchamanglar. Понедельник. Келяты тарбиячилар. Тарбиячилар келса, обогреватели есть, да? Пожалуйста, пусть приходят. Вот три комнаты мы отдали, да? Кички на бондар блан келді, да? Но теплые комнаты мы отдали. Вот эти сейчас вот временно, не знаю, вот, ну были теплые, сейчас вот холодно, может замерз, вот мы же не слесали. Вам обогреватель, да, надо? Да. Завтра придут торбячи, да.
Не, подождите, обогреватель сейчас вопрос в чем заключается? Вы предлагаете, чтобы мы обогреватель принесли? Или тәрбиячеләр дә үзе дә бар дип аксыз? Да, есть. А был. Если будет, ну, конечно. Бу яда битта нәрсә Расул ака бу яда бездә дә шунагаң зур булды, оша ану ректорлар да үзләре һәм катта инициатива белән чыкты да, хәзер каникул пайтты, безләр үзебездә бер эшләп турыйды ди. Гапам булды да. Рәхмәт. Рәхмәт. Спасибо огромное. Ладно. Majburodan da svet atlagriyashlar, kisimyotkan degi atakaymisan. Atakaymigisan degi, gaz kam. Kiplodi. Kiplodi gaz kamadan atapaysan. Atapaysan gaz kam. Tup qo'ydi. Tup qo'ydi gaz kamadan atapaysan. Atapaysan gaz kam. Tup qo'ydi. Majbur nima yo'q qo'yadi o'narsa. A qo'yganda biz aholiga yetib olmaymiz. Bitta qo'y, bitta xonada, bir haftada o'tadigan narsa bu. Har doim yo'q. Bitta xonada qilib, bitta bagajga o'tirsa, ham ekonom bo'lib turadi, ham Biz yotgan joyga o'zi sharoitni, ovqatini beramiz. Lekin sababi biz yotgan joyga o'zi sharoitni, ovqatini beramiz. O'zidan o'zi odam borganda biz kontrol qilolmaymiz. Nechta odam bordi? Bu Alisher Farhadov orqali borganimiz uchun 3-4 bo'ladi. 20 ta odam joylashtirdik. Biz 20 ta odamga ovqat olib borishimiz kerak. Deb ko'chadan joylashtiramiz. Spiskasi bo'ladi. Shunga qarab 3 mahal ovqat bilan ta'minlanamiz. 3 mahalga biz bunaqaga o'zimiz orientir olganmiz, lekin u 1 kunda qolib ketmayapti odamlar. Chunki mana kechqurun mana sovuqda qildi, hozir mana joylashtirdik bittasini. A ertaga ertalab svetini yoqamiz, abitga yoqmasa uyiga qaytadi deb bilib. Zavtra kuni desak abitga qaytib keladi. Kechqurun borganida sizlar issiq ovqatini beramiz, suv yotsin deb. Ertaga bo'lsa biz ham borib, qarin joylarni yotib ham ketmaydiganlardan bo'lib ovqat berish qanaqa bo'ldi deb turibdi odamlar. Машинага кабинет керак бўлади. Машина кучда, ер кучда, машина. Ана машина кабинет, ер кучда ана хозир, ер кучда хозир. Эй, ямар бўлмаса, бунақа гап. Кабинет ер тегида ўтган-ку. Ер тегида ҳатта деб юватди, уни қўри бўлмайди-ку. Уни жас специально махсус аппарат борди. Уни юрий, қайсы авария бўлган, ўша куйган жойни аниқлаш керак бўлади. Вақт шунга кетади. Машина боса, очади. Yerigan joy to'g'ridiki yoqari ketadi. Ko'p mana hozirgi qolgan joyda algoritmda 12 ta domda hozir bizda. Domrobod mahallamizda, Pirsagobod mahallamizda shunaqa narsalar bo'ldiki, chetdan chiqib ketgan yer tegida domga svet bormayapti. Bu yerda yaxshi, dom yaxshi. Qatta degan joyda uni topish kerak bo'ladi. A uning uchun asos maxsus apparatura bor. U laboratoriya degan narsa, bu har bir monitorda bo'ladigan narsa emas. U navbat-navbat bilan demo shaharda. Qop qoz kamroda tutib qo'yamiz. I ko'p vaqt oladi. Qishdan tashqari ko'p vaqt oladi. Ya'ni qopda iz bilan yuri topish kerak. Bu vaqt oladi-da. Sizlar uchun bitta figure degan joyda mana shunaqa yer tegidan avariya bo'lgan joyda 2 soat, 3 soat qolib ketyapti, chunki kabel uzunligi har xilda. Masalan, mana shu GRP'da bu domga boradi, oxirgi domga boradi. Har bittasi bo'yicha yurib chiqadi-da, qayerda bo'lgan degan. Ana shu bo'yicha ketyapti. Hozir bu joyda hududda bunda faqat hamma joyda bor. Bitta mana bu dom hozir yetishyapti. Mana kunduzi narigi domlarda boradi.
Nasıl bile nargisi de bitti bile getirdik. Üçte dom götürdük. Duydum gidiyor. Bunu fazla almayıştırır mı? Bula fazla fukarola taşa gelmeli. Tayyarı dediğim. Şu tayyarı koyuluyor. Fakat ki ulaş cararı koyuyor. Fazla geledik. Ama mesela mantörlerin şunu botta ulaş botta. Yok diyor. Bu ne işlerle bakalım? Bu brizgi mi? Olduğunuz ne işlerle bakalım? Donma kabri 95 bakalım. 95 yani. Hasan Ali. Moshin Skopro nani bu tarafa qo'yadi. Ana qiz mana hozir turgan joyda, ya'ni ikkinchi qora chiqadi qanaqa bo'yapti. Endi bu napryajeniye bo'yapti, ko'p nima deydi, batareyaga ko'p. Abagrivatorlar qo'yibdi piladan tashqari, mana yer vremeni qotib turish uchun yer ustidan o'tyapti bular. Yer ustidan o'tadi. Mana yo'q, hozir bu vaqtincha qo'yib turibdi. Yani tekrar aniqlaydi, qotib turdi. Lekin mana mana ketdi. Mashina o'tganda ko'pchilik joyda shunaqa bo'ldi. Mashina o'tadi deb. Buni ezgan paytda mana shu o'zidan yana qo'yib yuboribdi. Turib turadimi? Shuning uchun har bitta joyiga yuvilgan ishlash kerak bo'ladi. Bir xil joylarda iloji yo'q. Men yo'lni kesib o'tmasam, yo'lni to'stiryapmiz, beton qo'yib qo'yinglar. Tushunmaysizmi har kim? Beton qo'yishimiz kerak bo'ldi. Odam yurmasin, qorovul qo'yib qo'yibmiz. Yana qarab turinglar degan BSK ning xodimlaridan. Bu qoral turgan degan narsalar. Bu ibodatdan ketlardan nima? Yo'q, ketdan o'tkaziladi. Mana mana mantiqa, mana vaqtni ketyapti. To'g'rimi? Mana bu tunanadi. Yim o'tib ketish kerak. Buli bo'lsa ki yo'lni kesib o'tadi-da u. Yo o'tdan kesib o'tadi, yo butdan kesib o'tadi-da. Hozi, a buni tepaga tasha olmaymiz, chunki bu og'ir. Jarayon nima bo'ladi? Og'ir bu. Bu daraxt ushlab turmaydi-da buni. Tutib oldimi? Qiyin. Qotdi. Sichenali kabel yotqiziladi, bu sifatli. Ko'proq kuchlar yuklamani ham ko'taradi, ha. O'chirishlarning oldini oladi. Lekin bu degani abgravatorli qo'yib bemalol ishlatish degani emas. Buni o'zini nodimasidan me'yorida oshirish kerak emas. Rivoya qilishsa o'chmaydi. Keyin har bitta domni bosh taqsimlash qutisida BSK tomonidan raspredeleniya qilib, har bitta fazasiga domni uylarni ravnomerniy ula berib qilsa o'tish bo'lmaydi. Bunaqa qalin kabel yotqizdan keyin ham agar o'sha raspredeleniyasini to'g'rilamasa perikoz keladi. Har bitta fazada masalan bitta domda 90 ta kvartira bo'lsa 30 tadan har bitta fazaga raspredeleniya qilish kerak. Bo'lmasa agar masalan bittasida 50 ta, bittasida 10 ta, bittasida 15 ta bo'lsa o'sha bitta faza kuyadi. Kuygandan keyin bular u fazadan bunga o'tkazadi. Bu zo'riqish oqibatida bu kabel ham yaroqsiz hol keladi. Shuning uchun buni oldini olish maqsadida mana shu taqsimlashini to'g'irlab qo'ysa kelajakda bunaqa uzilishlar bo'lmaydi. Oldi olinadi. Avariyalar ham kamroq bo'ladi. I transformatorga zo'riqish ham kamayadi. Odamlarga buni qanaqa qilib tushuntirsa bo'ladi? Mana shu kabelni ham kuydirmaslik. Odamlarga avvalambor odamlarga tushuntirish paytida bu yerda asosiy rol o'ynash kerak bo'ladi mahalla raislarimizni, faollarimizni va BSK'nin rahbarlari. Ya'niki shaxmat bizda shaxmatga o'chib qoldi dedi. Shaxmat ko'chib qoldi degani o'sha 3 ta faza kelgan bo'lsa, bitta fazasi kuydi degani. O'sha bitta fazasi kuyganda boshqa fazaga o'tmasligini tushuntirsa, yo odamlar sabr qilib turib boshqa fazaga o'tmay tursa, bitta fazani yengilab olishimiz ham oson bo'ladi, ham tez bo'ladi holatimiz bo'yicha. Shuning uchun eng asosiy bo'ldi. Nega shaxmatga o'chdi deganimizda, shaxmatga o'chgan bo'lsa, qo'shnimizda svet bo'lib turganiga xursand bo'lib turaylik. Ya'ni o'zimizni nagruzkani qo'shniga tashlamaylik. Ularda svet bo'lib turib, biz kimroq qilamiz, osonroq ishi bo'ladi degan narsani mahalla raisi bari tushuntirishadi-ku bizga. Shoshmanglar, sizlarda bitta sizlarni faza ketdi. Boshqalarga nagruzka o'tmanglar, siznikini yengilab beramiz deb tushuntirish ishlari to'g'riroq boriladigan bo'lsa, boshqa fazaga odamlar o'tmaydi. Bo'lmasa odam zotda qo'shnimda bor, manda yo'q deb turib fazaga o'tadigan bo'lsa, uni ham o'chiramiz. Kim uchinchisi ko'tar, uchinchisi ham o'chadi-da. Oqibatda katta avariya yuzaga keladi. Ham u ko'p vaqt oladigan bo'ladi. Ko'p xarajat, mana xarajat hozir hisoblanmagan bo'lsa, ko'p vaqt bilan ko'p mehnat oladigan bo'ladi-da. Chilonzor tumanidagi eng katta energetika tizimi avariya holati qayerda tuzatilgan? Eng katta masshtab nuqtai nazaridanmi? Ko'p ishlangan, ko'p vaqt ketgan. Yo'q, hamma joyda nisbatan bir xil. Boshqa tumanlarga o'xshagan katta avariyalar bizda tipi yonib ketish holatlari degan holatlar bo'lmadi yoki ishdan katta tipidan ishdan chiqish holati degan narsalar bo'lmadi. Nisbatan bir xil bizda. Bir-biriga yaqin bir xil deganimizki, asosan ishlarimiz shu avariyalarda
katta simlarimizni erib ketish holatlari yoki yerli mahallalarimizda stalvaridagi simlarimizni erish holatlari bo'ladi. Uchinchidan nuqtai nazardan. Demak, sizlar hozir ham farq qilmayapti, kechasi kunduzmi? 24 soatli rejimda ishlaymiz deb aytganmiz. Bu amalda shunaqa ishlanyapti. Chunki mana bizi ahvol murojaatlari Telegram kanalimiz bor. O'zimiz matbuotimiz bor. Aholi Telegram kanalida vaqtini ko'rsatib, aholiga ko'rsatyapmiz. Mana ertalabki 5:19 mavzeda, misol uchun hozir aytmoqchiman, 19 mavzeda palon tom yoqildi. Mana hozir o'zingizga ham ko'rsatdi. Ertalabki 3:00 mana hozir ham vaqt 3:30 bo'lgan bo'lsa, mana 3:30 soat 3:26 18-16 yanvar 3:26 hamma mas'ullar ishda tik oyoqda turamiz. Bunu bitirib bo'lgandan keyin dalshi keyingi manzilga o'tish bo'yicha. Eng asosiy biz-ku turamiz, lekin res xodimlarimiz bular 24 soat ko'chada turib ishlashyapti. Ko'chada shunaqa sovuqda turib, ertalab uxlasa, ertalab 1-2 soat, 3 soat uxlaydi, keyin keyingi smenaga chiqib ketadi bular. Shunaqa rejimda ishlamoqda. O'zi bunaqa sovuqda adashmasam, ko'pchilik kutmagan bo'lunchalik sovuq, bunchalik endi bizdan xohlaymiz shu fuqarolarni masalan og'irini yengil qilib ishlayapsizlar, harakat bo'lyapti. Asosiysi biz mana ko'ryapmiz, endi faqat bitta narsa shu odamlardan ham so'rab qolishimiz kerakki, shu elektr energiyasini ozgina bo'lsa ham tejab ishlatish masalasi. Eng birinchisi odamlarga hozir rahmat deyishimiz kerak. Shunaqa vaziyatda uyda sveti bo'lmaganda, shu gazi yo'q, kimdadir atapeniyasi yo'q paytida bosiqlik bilan, sabr bilan sabr qilib turgani o'zi uchun biz birinchi navbatda rahmat deyishimiz kerak. Keyingi navbatda hali aytganingizda iltimos qilib qolamiz, o'sha svet yoqqanda simlarga kuchlanish, ko'proq kuchlanishi berilishini oldini olish maqsadida ozgina hisob qilgan holda o'sha habagrivatorlar istifosimidan kamroq ishlatishadigan bo'lsa, 2 soat yaxshi isib kelgan 5 soat yo'q bo'lmaydida, o'sha bitta xonada bo'lsa doimiy o'sha issiqda bo'lib turadi holati bo'yicha. Qisqacha aytadigan bo'lsa, sodda qilib 4 ta xonasida svet bor, lekin 2 soatgina bor, yaxshimi yoki bitta xonada svet bor, shabagrivatori bor, 24 soat yaxshimi degan savolni taroziga qo'yiladigan bo'lsa, o'shanda ishi ham biz ishimiz samara bo'ladi, aholidan doimiy elektr energiyasi ta'minlanadi. Hozir aka, mana shunaqa ishga borku qancha vaqt ketadi taxminan? Mana shunaqa ulash bo'yicha agar sizga savol beryapti, ertaga qancha post bo'ldi, qancha vaqt ketadi? Bunaqa zaminni kabel tashlashga to'xtalsa yordamchi kuchli berilgan bizga, tez orada bir 2 soat, 2 soatlar ichida xudo xolisa elektr energiya yetkazamiz. Keyin yana bir qo'shimcham bor. Har birta o'sha kabel qo'yib, biz bosilganda do'ngga ketayotgan kabellarda 4 turli atrada hantlar qo'yilgan. O'sha qaysi fazada masalan nagruzka ko'payib ketsa, bizda himoya vositasi bor. Joyda himoya vositasi ishlab o'chirib beradi shu fazani, zo'riqish bo'lgan fazani. Bu bekorga qo'yilmaydi. Kabellarni kilitish oldini olish maqsadida qo'yilgan buni. O'sha o'chirilganda ko'p aholi o'sha turadigan jitillar sabrsizlik qilib, chastni elektr chaqiradi ko'chadan yoki o'sha BSKsiga yetadi. Vnutriniy shitdan to'g'ri raspredelyaniya qilgan joyi bu fazadan ikkinchi o'sha ur bermagan fazaga o'tkazib beryaptida. Bu uchinchi fazadan yoqqi fazaga o'tkazib, bu nagruzka bo'lib turib, keyin buni birga tortib ketib, kabel yaroqsiz holga kelyapti. O'sha yuqorida tasdiqlab o'tdilar shu narsani. Vaqtinchalik o'chganda ozgina kutib turishsa, tuman elektr tarmoqlari xodimlari, tezkor xodimlar joyiga chiqib, shu narsani tezda bartaraf qiladi. Agar bu narsani o'sha fazadan fazaga o'tkazib qiladigan bo'lsa, kabel yaroqsiz holga kelsa, shu holat kuzatiladi. Masalan, 4 soat, 5 soatlar svetsiz qolib ketsa. O'shaning uchun shuni oldini olish maqsadida iltimos qilib qolamiz. Bizga ham yordam bo'ladi bu hol tomonidan. Ozgina sabr qilsanglar, hamma narsani oldini olamiz tezda. Og'irlashmaydi, ko'payib ketmaydi bu avariyalar. Spetchetskida ko'rdik-da, biz Petekendagi spetchetskida odam ko'p edi. Nimalarga xalaq berayotgan xodimlarni faoliyatiga. Endi bu yerda odamlarni tushunsak bo'ladi, har kim ham
birinchi bo'lib mana uyim yonsin dedi. Birinchi bo'lib bizga borsin dedi. O'sha paytda sizga ko'p qolganiki, mana hozir bular yetishmoqda. O'rta hisobda 2 soat ketadigan bo'lsa, karbyur almashtirishga. Bitta brigada ну 3 soat uxlashini hisob qiladigan bo'lsa, o'rta hisobda 21 soat bo'lsa, 10 ta manzilga boradi. To'g'rimi? 10 ta manzilga boradi. Bunaqa brigadada hozir bizda 12 ta ishlayotgan bo'lsa, 120 ta manzil degan. Hozirgi paytda bizda 200 bugungi kun holatiga katta kichik avariyalar bilan 200 ta zahal oshdi. Jismoniy yetmay qolishi mumkin bo'ladi vaqti. O'shanda bilib sabrsizlik bo'ladi. O'shaning uchun mana bugun kecha bir qismi kelishdi, bugun yana bir qism viloyatlardan yordamga elektr mutaxassisi kelishgan. Tezroq xudo xolisa mana bugun ozgina natija bo'ldi. Ertaga xudo xolisa tezroq i samaralarroq ko'proq pasalarni yechamiz. Ertadan xudo xolisa yaxshi bo'ladi. Bir so'z bilan. Men mana dispetcherga telefondan ishlamayapti. Doimiy zang. Nima tushib qoldi buni? Shu bo'yicha hozir topshiriq oldik. Ertaga uni amalga oshiramiz. Qisqa raqam bizda 1056 bor. Tumanning o'zining qisqa raqami. O'shani bir vaqtda o'zida 10 ta yoki undan ortiqroq abonentlar bir vaqtda o'zida telefon qilib tushish imkoniyatiga ega bo'lish uchun uni liniyalarni oshirib 10 ta operator o'tkazamiz. Hozirgi paytda bitta operator o'tiribdi. Unga telefon qilganda keyingi fuqaro tusha olmaydi. Zanglik bo'ladi. Buni hisobiga oxirida bir xil joyda shu boshidagi bir xil joyda e'tiroz sababli bo'ldi, borgan. O'shaning uchun hozir topshiriq oldik. Ertaga mutaxassislar kelib shuni liniyalarni ko'paytirib beradi. O'shanda bir vaqtda o'rta hisobda 10 ta fuqaro parallel ravishda murojaatlarni qabul qilishgan. To'g'rilangan. Bu holatda biz ham malakamiz oshyapti. Chunki bugungi holat bo'yicha fikr qilgan holda biz mana tuman hokimlari bir-birimiz bilan ham maslahatlashamiz. Qani nima tajriba qildinglar, yangi nima tajriba qildinglar? Tajriba almashib, tarbiyalanib qolsam boyib boryapti.